Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz tabiiy resurslardan oqilona foydalanish asoslari. Iltimos, rejalarni o'zingiz uchun tezda ko'chirib oling. Resurs sözü Fransız tilidan olingan bo'lib, yashash vositasi degan ma'noni anglatadi. Resurs deganda tabiiy resurslar va foydalaniladigan energiya turlari tushuniladi. Tabiiy resurslar insonning yashashi uchun zarur bo'lgan shunday vositalardirki, ular jamiyatga bevosita emas, balki ishlab chiqarish kuchlari va ishlab chiqarish vositalari orqali ta'sir etkizadi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, tabiiy resurslar tushunchasini ko'pgina olimlar turlicha ta'riflagan. Masalan, geograf olim demak, eng to'liq ta'rif bergani tabiiy resurslar kuchi bevosita tabiatdan olinadigan va ularni yashashlari uchun zarur bo'lgan xilma-xil vositalardir. Professor Saunski esa elektr energiya olish, oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish uchun foydalanish mumkin bo'lgan tabiiy komponentlarni va sanoat uchun xom ashyolarni tabiiy resurslar deb ta'rif bergan. Mukammalroq sinflarga bo'lganda tabiiy resurslar ikkita asosiy guruhlarga bo'linadi. Birinchi guruh A guruhi hisoblanadi. Moddiy ishlab chiqarish resurslari bu guruhda yoqilg'i mahsulotlari, metallar, suvlar, demak, yog'och taxta, baliq, ovlanadigan hayvonlar kiradi. B guruhiga esa ishlab chiqarishdagidan tashqari, demak, sfera resurslari kiradi. Bu guruhda ichimlik suvi, daraxtzorlar, iqlim resurslari va hokazolar hisoblanadi. Tabiiy resurslarga oziq-ovqatga ishlatiladigan yovvoyi o'simliklar va hayvonlar, ichimlik suvi va boshqa maqsadlarda foydalaniladigan suvlar, metallar olinadigan, demak, maydonlar, qurilishda ishlatiladigan yog'och taxtalar, energiya va yoqilg'i manbalari bo'lgan ko'mir, neft va tabiiy gazlar kiradi. Tabiiy resurslar ikki turga bo'linadi. Tugaydigan tabiiy resurslar, tugamaydigan tabiiy resurslar. Tugaydigan tabiiy resurslar o'z navbatida ikki guruhga bo'linadi. Tiklanadigan resurslar, tiklanmaydigan resurslar. Tabiiy resurslarning tasnifi sinflarga bo'linishi quyidagi rasmlarda ko'rsatilgan. Tezda o'zingiz uchun iltimos talabalar ushbu jadvalni ham ko'chirib oling. Tiklanmaydigan tabiiy resurslarga yer osti boyliklari va foydali qazilmalar, ya'ni madanli va madansiz qazilmalar kiradi. Undan foydalanayotgan darajada, demak, million-million marta sekin tiklanadigan tabiiy resurslar hisoblanadilar. Bunday resurslarni tiklab bo'lmas ekan. Mineral resurslardan samarali foydalanish, ularni tejab-tergab ishlatish va ularni qazib olayotganda yerlarga zarar yetkazilishiga yo'l qo'ymasligimiz zarur ekan. Tiklanadigan tabiiy resurslarga tirik mavjudotlar, o'simlik, hayvonotlar, daraxtlar, shuningdek tuproq kiradi. Tuproq yo'q bo'lib ketmaydi, balki asosiy xossasini, unumdorligini yo'qotishi mumkin. Bunday resurslardan foydalanayotganda shuni esda tutish kerakki, demak, muayyan tabiiy sharoitlarni buzilishi ularni qayta tiklanishga xalaqit berishi ham mumkin ekan. Yer qobig'ida tuproqni
unumli va hosildor qatlamlarini hosil bo'lish jarayoni nihoyatda sekinlik bilan kechadi. 100 yilda 0.5 sm'dan 2 sm'gacha tuproq demak hosil bo'lishi mumkin. Tarkibi o'zgargan tuproqning demak yaxshilanishi uchun esa bir necha ming yillar vaqt kerak bo'ladi. 20 sm qalinlikdagi unumdor tuproq hosil qilish uchun tabiat 2000 yildan 7000 yilgacha vaqt sarflar ekan. Shuning uchun ham tabiiy resurslarni ishlatish tezligi uning tiklanish tezligiga to'g'ri kelishi kerak. Tiklanadigan tabiiy resurslar uchun zaruriy sharoitlar yaratib berish ular demak inson ehtiyojlarini demak qondirishga abadiy xizmat qilishi mumkin. Tugamaydigan tabiiy resurslarga suv, iqlim, kosmik resurslar kiradi. Suv barcha tirik organizmlar uchun hayot manbai bo'lib, tabiatda 3 fizik holatda qattiq, ya'ni muz holatda, suyuq va bo'g'simon holatlarda uchraydi. Yer sharida suvning umumiy miqdori bitmas, tugamas bo'lib, hech qachon demak o'zgarmasa kerak. Biroq insonning faoliyati natijasida suvning zaxirasi va miqdori yer sharining ayrim demak mintaqalarda turli davrlarga turlicha bo'lishi mumkin ekan. Dunyodagi suvlarning 99%ini okean suvlari hisoblanadi. Bevosita demak foydalanishga yaroqli bo'lgan ichimlik suvining zaxirasi 1% ham tashkil etmaydi. Biroq bitmas tugamas hisoblangan dengiz suvlari ham demak o'ta ifloslanish xavfi ostida turibdi. Chunki suv sifat jihatidan tugaydigan resurs hisoblanadi. Demak, chunki inson har qanday suv emas, balki iste'mol qilishi uchun yaroqli toza suv uchun suv uchun kerakdir. Yer sharining ko'pgina mintaqalarida suvdan samarasiz foydalanish, daryolarning sayozlanish holati va boshqacha sabab oqibatida demak ichimlik suv miqdori keskin kamaymoqda. Holbuki sug'orish, sanoat va kommunal xo'jalik uchun demak chuchuk suvda bo'lgan ehtiyoj yildan yilga ortib bormoqda. Xuddi shunga o'xshagan demak miqdor jihatdan olganda atmosfera havosi tugaydigan tabiiy resurslarga kiradi, ammo sifat jihatdan olganda u tugaydigan resurslarga kiradi. Sayyoramizda kelayotgan quyosh nurlarini demak yarmidan ko'proqi energiyaning boshqa turlariga aylanadi. Ularning muayyan qismi tuproq, demak, suv va atmosfera havosini isitishga sarf bo'ladi. Sekin asta fazoda tarqaladi. Ularning muayyan qismi o'simliklar tomonidan, demak, o'zgartiriladi. Quyoshning turli energiya zaxiralari milliard-milliard yillar yetishi mumkin ekan. Shuning uchun quyosh energiyasi bitmas, tugamas resurs hisoblanadi. Atmosfera havosi tirik organizmlar uchun hayot manbaidir. Demak, havo bitmas, tugamas bo'lsa, demak, uning tarkibi o'zgarishi mumkin ekan. Havo tarkibida karbonat angidrid, radioaktiv moddalar, turli gazlarning mexanik aralashmalari, kul, chang va boshqa moddalar mavjud. Bunday ifloslanishni sanoat korxonalari va xususan transport vositalari chiqaradi. Bu esa inson sog'lig'iga katta ta'sir ko'rsatadi. Demak, sanoat korxonalari transport vositalarini birgalikdagi demak ifloslanish darajasi bizda 60%gacha bugunga yetib kelgan. Iltimos, hurmatli talabalar, demak, o'zingiz uchun savollar tug'ilganda o'quv uslubiy majmualardan foydalanib, dars mavzuni mustahkamlab oling. E'tiboringiz uchun rahmat.